Diqqat qiling, Navbahor markaziy o'yingohidan gapiramiz. Millionlab muxlislarimiz nomidan yangi Navbahor futbol jamoasini yangilangan tarkibini Namanganga xush kelibsizlar deymiz. Tarkib yoshartirishga, bu yil ham raqobatbardosh, ya'ni sovrinli o'rinlarga kurashishga qodir jamoa shakllantirildi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi federatsiyasi nomidan barcha sharoitlar yaratib berilgan. Hech ikkilanish bo'lmasinki, Namanganda Navbahor hech qachon tashlab qo'yilmaydi. Prezidentimiz doim aytadilar, futbolda adolat bo'lsa, rivojlanish bo'ladi. Mana olimpiadaga chiqilyapti. Shunaqa ishlarni biz jamoalarni qo'llab-quvvatlash orqali chiqarishimiz kerak. Bu ishlarni hammasini birgalikda amalga oshiramiz. Yana bir bor jamoaga omad tilayman, muxlislarga kuch-quvvat va ko'tarinkilik tilayman. Sog' bo'ling.